Billahi minash-shaytonir-rojim. Bismillahir-rohmanir-rohim. Kullu nafsin za'iqatul maut. Har bir jondor narsa, har bir nafsli narsa oxir dunyodan ketadigan. Bu qabrlarni ko'rasizlar, sarmoyador, puldor demaydi. G'arib va ra'iyat demaydi. Qo'mondon askar demaydi. Amir, ma'mur demaydi. Vazifador, bevazifa demaydi. Hammamiz dunyodan ketamiz. Kelishimiz navbatga bo'lsa ham, ketishimiz navbatga emas. Bir ko'rasizki, javonlar qolgan, qarilar o'lib yotibdi. Bir joyda ko'rasizki, qarilar qolgan, otamiz qolib, avlodi o'ladi. Pas hammamiz shu yerga kelayotganmiz. Boyat bizni sizlar kibru g'ururni o'zimizdan uzoq qilsak, bizlarga lozim va zarur ediki, xoki bo'lib yursak, hamma bilan birday mehr va muhabbat qilsak, mardumga yaxshilik qilib, yaxshi so'zlab yursak. Alloh taolo aytadiki, "Ida jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan va la yastaqdimun." Har bir nafsga bir ajali bor. O'sha ajali kelsa, u bir daqiqa keyinga ham qolmaydi, bir daqiqa ilgariga ham o'ta olmaydi. Hammamiz navbatimizga ajalimiz to'lib dunyodan ketaveramiz. Pas bizlar boyat g'urur va takabbur qilmasak.